16 dekabr kuni 2025-yil soat 18 dan 10 daqiqa o'tganda Mening yurtim telekanalida Qodirxon Togri yo'l serialining 10-mavsum 62-qismi namoyish etiladi. Ushbu loyiha oddiy syujetdan ancha kengroq bo'lib, hayotiy tanlovlar va mas'uliyat haqida chuqur fikr yuritishga undaydi. Serialning kuchi shundaki, har bir yangi qism oldingisini mantiqan davom ettiradi. Qahramonlar sun'iy emas, balki vaqt o'tishi bilan tabiiy ravishda o'zgaradi. Muammolar faqat tashqi voqealar bilan cheklanmay, ichki kechinmalar orqali ham ochib beriladi. Bu esa tomoshabinni befarq qoldirmaydi. Aktyorlar ijrosi ishonarli va ta'sirli. Har bir sahnada hissiyotlar aniq va me'yorida ifodalanadi. Tasvir va musiqiy yechimlar umumiy kayfiyatni yanada kuchaytirib, voqealarga chuqurroq kirib borishga yordam beradi. Qodirxon Togri yo'l bugun nafaqat qiziqarli serial, balki o'z tomoshabiniga fikr va xulosa beradigan sifatli loyiha sifatida qadrlanmoqda. Shu sababli uni kuzatishda davom etish istagi kuchli.